O'sha pul yechilyaptimi? Bu firibgarlik hisobi asosan ham opaga o'xshagan holatda yurishadi. Qora bratni ko'ryapsizlarmi? Shunga o'xshagan odamlar. Assalomu alaykum. Italiya, Rim. Rustamjon Toshplasov kanalida birinchi vlog bo'ladi va siz birinchi kuzatuvchi bo'lishingiz mumkin. Xullas, bu videoda men Rimning eng yomon tomonlarini ko'rsatib bermoqchiman. Ya'ni eng ko'p o'g'irlik, pul, telefon, fake soxta hujjatlar sotish, soxta hujjat ham qanaqa, biletlar, shunga o'xshash narsalar, soxta suvenirlar, aksessuarlar sotiladigan joylarni politsiyaning ovozi. Politsiya emas bu. Tez yordam. Qanchalik shovqinligini ko'rishlaringiz mumkin. Bu yil Rimda juda ham katta rekonstruksiya ishlari ketyapti, chunki yubiley bo'lish kerak edi. Xo'p, ko'ramiz. Eng chiroyli joylarni ham ko'rsatishga harakat qilaman, lekin birinchi albatta yomon tomonlarni ko'rib olgan yaxshi. Shuning uchun videoni oxirigacha ko'ringlar. Bugungi video uchun men o'zimga 3 ta Italiyadagi eng populyarni, ya'ni mashhur joylarni belgilab olganman. Ular birinchisi Termini stansiyasi. Bu yerda taxminan yiliga 150 milliondan ko'p odam aylanadi va tabiiyki o'g'irlarning eng sevimli joylari albatta odatda metrolar bo'ladi. Ikkinchisi bu Kolizey. Nima uchun mashhur? Kolizeyni ko'rish uchun yiliga taxminan 7 million odam keladi va bu ham qaysidir ma'noda o'g'irlar uchun qulay joy. Uchinchisi esa Trevi Favorasi. Trevi Favorasi ham Italiyadagi eng ko'p turistlar tashrif buyuradigan joylardan bittasi. Shuning uchun birinchi hozir Termini stansiyasiga borib, sizlar bilan ko'rsataman o'g'irlar qanaqa sistemada ishlashadi. Bu haqida ham ozroq ma'lumot beraman. O'zim o'g'ri emasman, albatta. Faqat shu ko'p narsasini yo'qotgan tanishlarimizdan gaplashib, undan tashqari ijtimoiy tarmoqlardan ma'lumotlar to'plab, sizlarga to'liqroq ma'lumot berishga harakat qilmoqchiman. Ko'rib turganlaringlar, bugun 19-dekabr, lekin Italiyada xuddi kuzning havosi. Mana bunaqa chiroyli manzaralar albatta. Hammasi zo'r, lekin bilmayman yoshlar nima uchundir devorlarga shunaqa grafiti, ya'ni suratlarni tushirishni juda ham yaxshi ko'rishadi. Ular uchundir qanaqadir mazmunliga o'xshab tuyulishi mumkin, lekin buni chetdan kelib ko'rgan odamlar juda ham hunurligini tushunib yetishyapti. To'g'rirog'i ko'p aytishadi, Rim shahar o'zi chiroyli, lekin grafitilari shaharni buzadi deb. Bizda ham O'zbekistonda bunaqa narsalarga yo'l qo'ymaydi, bilasizlar. Umumiy olib qaraganda Italiya tarix tomonidan juda ham zo'r. Hozirgi kunda turistlar kelib mazza qilib sayohat qilishadi, lekin bu yoqda kundalik yashaydigan odamlar biladi shahar qanchalik iflosligi va tozalikka uncha rioya qilmay qo'yilganligi, noqonuniy turistlarni, migrantlarni ko'payib ketgani bunga sabab qilib ko'rsatishadi. Mana bunaqa joylar va qanaqadir beparozat odamlar bor. Xullas, Italiya Yevropada hamma kultura birlashgan, lekin Italiya kulturasini yo'q qilib yuborishga harakat qilishayotgan Yevropadagi eng tarixiy, bir paytlar eng rivojlangan, hozir esa ancha ortga qolib ketgan davlatlardan biri. Odatda noqonuniy migrantlar o'zlariga joy topisha olmaydi, chunki pul yo'q bo'lgandan keyin tabiiy hech kim ularga joy bermaydi. Va ular xuddi shunaqa tunnellarning taglariga o'zlariga xuddi shunaqa joylarni tashkil olishadi va kechqurun bu tarafdan yurish albatta qo'rqinchli. Qaysi ma'nodaki, yolg'iz o'zingiz o'tganda qo'rqasiz, tashlanib qo'yishi mumkin. Mana bunaqa holat. Ya'ni hamma joyda o'zlarining yotoqxonalarini tashkillab olishgan va tabiiy ifloslikni keltirib chiqaradi bu. Ko'pchilik aytadi, Rimga kelganda albatta 2 kishi bo'lib yurish kerak, ya'ni yolg'iz yurish Rimda hatto o'g'il bola bo'lsangiz ham xavfli. Men qo'rqmayman, o'zim yeb tashlayman deyishlaring mumkin. Lekin politsiyaning ham ularga
hech narsa qilmayotganini ko'rganingizdan keyin va biror nimangizni o'g'irlatganingizdan keyin tabiiyki fikringizni o'zgartirasiz va sherik bilan chiqishga majbur bo'lasiz. Italiyada umumiy davlat statistikalarga qaralganda noqonuniy keluvchi migrantlar soni juda ham qisqartirib, kamaytirib ko'rsatiladi, lekin buni kuzatuvchilar aslida 2-3 barobar ko'p deb hisoblashadi. Masalan, 2024-yilda Italiya ma'lumotlariga ko'ra 167 mingta noqonuniy migrantlar keldi deb ma'lumotlar kirgizilgan, lekin bularning soni 670 mingdan ortiq ekanligi berib o'tilibdi. Ya'ni buni Italiya haqida aniq faktlarni yurituvchi, umuman yashirmasdan ma'lumot beruvchi statistika ma'lumotlariga ko'ra bular asosan qayerdan kelishgan? Dengiz orqali kelishadi albatta. Chunki bilasizlar, Italiya arab davlatlari bilan, ayniqsa Tunis bilan chegaradosh. Tunisda asosan migrantlardan, ya'ni o'zlariga yaxshi kelajak qurishni maqsad qilgan noqonuniy migrantlardan mo'maygina pul olib, Italiyaning hududiga o'tkazib qo'yishni kafilligini olishadi. Ya'ni biz seni Italiyaga o'tkazib qo'yamiz, sen u yerda yaxshi hayot boshlaysan, oyiga shuncha mablag' topasan. Ular shunga ishonishadi, chunki o'zlaridagi davlatni bilishadi, holat unchalik zo'r emasligini. Lekin Italiyaga kelgandan keyin umuman holat boshqacha. Davlatni umuman populyatsiyasiga ham ta'sir qilishadi, ya'ni ijtimoiy xavfsizlikka, bozorlarning tinchligiga, umuman aholining tinchligiga katta ta'sir ko'rsatadi. To'g'ri, bular qanchadir qismi harakat qilib tilni o'rganishi mumkin yoki qaysidir kasb egallashi mumkindir, lekin juda ham katta qismi umumiy Yevropaga tarqalib ketishadi. Natijada barqarorlik buzilyapti ekan hozirgi holatda. Aytgancha, kelayotgan davlatlar asosan Afrikadan va biz tanishimiz mumkin bo'lgan davlatlardan Bangladesh, Suriya, undan tashqari Afg'onistondan ham juda ko'pchilik kelar ekan noqonuniy yo'llar bilan. Kimdirlar aytishi mumkin, musulmon davlatlardan boryapti-ku. Bizga yaxshi-ku musulmon davlatlardan borib, Yevropada musulmon dini ham ko'proq yo'yilsa. Albatta bu yaxshi, lekin boshqa davlatlarni ham tinchlikni buzmagan holatda, rejimlarga bo'ysungan holatda yashasa yaxshi deb o'ylayman men o'zim. Biz o'zimizdan qiyos qiladigan bo'lsak, O'zbekistonga xristianlar kelishini yoqtirmaymiz-ku. Umuman diniy bag'rikenglik bo'lgan bilan insonlar baribir musulmonlar ko'proq bo'lishini, farzandlari musulmonlar orasida katta bo'lishini xohlashadi. Italiyada ham xuddi shunaqa. Chet elliklar kelib, bularni madaniyatni o'zgartirib yuborishayotgani, ko'chalarda shovqinni qarang. Shunchalik shovqin qulog'i teshaveradi. Xudoga shukr etib ketdi. Buzib yuborishyapti umumiy kulturani, Italiyan kulturasini. Chunki bilasizlar, Bangladesh, Pokiston bular kelib Italiyalarning ishini olib qo'yapti umumiy holatda. Shundan cho'chishyapti asosan. Kuz bo'lishiga qaramasdan Italiyada Christmas arafasi, ya'ni 27-dekabr adashmasam, Italiyada diniy Christmas bayrami nishonlanadi. Shuning uchun juda ham turistlar soni ko'p. Italiyaga kelib shu Christmas nishonlamoqchi bo'layotganlar. Shuning uchun juda ham hozir o'g'irlik kuchaygan desa ham bo'ladi. Metro stansiyalarida politsiyalar soni ko'paygan, tekshiruvchilar soni, nazoratchilar. Undan tashqari yana nima, tekshiruv kuchaygan, oddiy odamlardan ham hujjatlarni so'rashyapti va yurish ancha xavflilashgan. Chunki turistlar ko'paygandan keyin o'g'irlar ham ancha harakatga tushib qolishadi. Va Christmas tree qanaqa kichkina qilib qo'yishgan. Bunaqa manzarada ixchamgina, chiroyligina Christmas archasi. Kechqurun chiroyli ko'rinadi albatta. Ko'ryapsizlarmi? Qorovullar to'planib olishgan. To'g'ri, bular kunduzi xavfsiz bo'lishi mumkin, lekin tunda hech kim kafolat bermaydi bularni xavfsiz insonligiga.
Shuning uchun iloji boricha qoravoylardan ehtiyot bo'lish kerak endi. Umuman Italiyaning hamma shahrida odatda arablar va qoravoylar eng xavfli insonlar hisoblanadi. Arablar ham qaysi arablar? Falastin, bundan tashqari Tunis, Aljeriya shu davlatdan kelayotgan odamlar Italiyada qonun qoidalariga tupurib qo'ygan holatda yashashadi. Mana men ham o'zi hozir bilaman, noqonuniy harakat qilyapman, chunki asfalt bo'yidan ketyapman hozir. Peshxoddan emas. Stansiyani ko'ryapsizlar. Uch tarafdan boshlab u oxirigacha shu Termini stansiyasi. Hozir ichkarini ham ko'rsataman. Sizlarga aytganimdek, Yangi yil va Christmas arafasida tekshiruv kuchaytirilgan, har qadamda politsiya va ko'p tuylarida. Bu yer aeroportga avtobusga borish mumkin bo'lgan qismi. Ko'pchilik bu yoqdan metroda ham, какой metro? Poyezdda ham borsa bo'ladi yoki da mana bu avtobusda ham ketish mumkin. Juda ham turistlar ko'p. Hozircha ichkarilarni ko'rmaymiz. Lekin mana bunaqa odamlar. Shaharning xavfli qismlarini ko'rsatib boraman. Keyingi videolarda xudo xolasa men bu chiroyli joylarni ham, ichkarilarni ham ko'rsatishga harakat qilaman. Ular esa Rimni tark etayotganlar. Mana bu mashina raqamini ko'rdilaringmi? 000 Italiyada oddiy raqam hisoblanadi. Xo'p, biz do'stlar, hozir Termini stansiyasiga deyarli yetib keldik. Politsiya xodimlari, Interpol, hammasi Termini stansiyasidagi xavfsizlikni ta'minlash uchun harakatda. Shuncha odam aylanadi bu yoqda. Qanday katta joy ekanligini ko'rib turibsizlar. Metroga keyinroq tushamiz. Hozir umumiy qismini ko'rsatib o'taman. Hop, kechqurunlari shaharning narigi tarafi, ya'ni yo'lning narigi tarafi to'liq qoravoylar va arablar bilan to'ladi. Militsiyalar bu yoqda yana ham ko'payishadi. Chunki xavfliligini bilishadi. Bundan tashqari mashina o'tib ketyapsa hozir ko'rsataman. Shu taraflar ham eng xavfli qismga aylanadi. Nima uchun? Birinchidan berk, chunki yomg'ir tushmaydi. Ko'rib turibsizlar, o'zi hozir ham juda ham ko'p qoravoylar to'planib turgan arablar. Mana shu yerda o'g'irlik qilishni qanaqadir ma'noda rejalarni ham tuzishyapti desak bo'lardi. Chunki albatta shaharning xavfli qismi bo'lgandan keyin o'g'irlar ham ko'p bo'ladi. Sumkaga, telefonga ehtiyot bo'lmasalar, albatta soniyalarga qolmasdan o'g'irlatib qo'yish turgan gap. Iloji boricha hujjatlarni yurakka yaqin cho'ntakka solgan yaxshi. Va ogohlik davr talabi, iloji boricha qimmatbaho narsalarni ko'chada olib yurmagan yaxshiroq. Termini bas stansiyasi. Bu yerdan hamma avtobuslar kelishadi. Ichkarida esa poyezdlar. Bu yerda ham tekshiruv kuchli bo'lyapti. Narigi tarafiga ham olib o'tib, bu yoqdan borib ko'ramiz. Sizlar ko'rsataman qanaqa odamlar bor, holat qanday. Statistika o'tkazilgan ekan, ya'ni Rimga kelgan har 100 ta odamdan 3 tasi telefonini yokida pulini yo'qotgan ekan. Bu qayerda deb so'rasangiz, albatta ushbu orqamda turgan Termini stansiyasida. Bu joy bilib turganlaringizdan eng xavfli joy, o'g'irlar to'planadigan joy. Tunda yana ham vahimali, qo'rqinchli bo'ladigan joy. Rim shunaqa shaharki, odatda qonun qoidalariga bo'ysunilmaydigan, yo'l bizniki deb tanaveradigan. Kamdan kam holatlarda mana bu mashinalar odatda yo'l berishini kutishardi. Lekin bugun qaysidir tarafdan insoflar uyg'onib ketdi shekilli, mashinalarga yo'l berishyapti. Odatda bunaqa yo'l berilmasdi. Shunchaki kesib o'taverishardi. Va bu mashinalar ham odamlarni urib yubormaylik deb qo'rqib, to'xtab, sekin o'tishlariga majbur bo'lardi. Hozir kiramiz, ko'ramiz. Va ushbu joyda to'planib turgan orqamdagi odamlar asosan shu joy odamlar desam bo'ladi, chunki qimor
ichkilik, cho'ntak kesarlik, bularning kundalik vazifasi. Va yana bitta ma'lumot o'qib qoldim. Shu joyda ushlangan odamlarni odatda qamoqxonaga olib borishmas ekan. Ya'ni qamashmas ekan, shunchaki oddiy suhbat o'tkazib qo'yib yuborishar ekan. Bilmadim Italiyada bu sistema qanaqa ishlaydi, lekin nimadirni yo'qotgan odam hukumatdan doim xohlaydi tovarlarni, yo'qotilgan buyumlarni qaytarib olishi va buni qilgan odamlarning jazolanishini. Lekin Italiyada ko'p holatda buni teskarisi. Ya'ni sizdan hujjatlaringizni yo'qotganingizdan keyin politsiya xodimlari qanaqadir xat olib qolishadi, shunaqa hujjatlarni yo'qotdi degan, lekin unga bu yoqdan yurarkanmiz. Unga javob bo'lmaydi. Ya'ni hujjatlarni yoki yo'qotilgan buyumlarni qachon qaytarib olishingiz mumkin, kimdan qaytarib olishingiz mumkin. Deyarli 95-98% holatlarda bu muvaffaqiyatsiz deb yakunlangan. Ya'ni shunchaki yo'qolib ketgan. Endi biz metro stansiyasining ichiga tushgan bo'ladi. Terminalning qanaqa kattaligini ko'rsatish uchun shu joy oxirigacha faqat birinchi, ikkinchi etajlari ovqatlanish joylari, shoppinglar va boshqa narsalar. Ya'ni biletlar sotib olishingiz mumkin, dam olib turishingiz mumkin, biznes lanchlar joylashgan. Biz esa metrodan foydalanamiz va hozir sizlar bilan Kolizeyga boramiz. Bu yerda bilet olishlari mumkin, shopping qilishlari mumkin. Bu yer esa metro. Bir kunda milliontaga yaqin keldi-ketdi bo'ladi ekan. Shu bitta terminal stansiyasi umuman metrosi atrofida. Aytgancha, Rimda ham hojatxonalar pullik, bepul deb o'ylamayman. Va biz ham foydalanishga harakat qilamiz. Xo'p, Laurentina adashmasam, bizning yo'nalishimiz shu yoq. Bu yerdan biz turgan joy shu yoq. Biz Kolizeyga borishimiz kerak. 1, 2, 3 ta bekat. Sizlarga yana bitta ma'lumot aytib qo'yay. Metrolarda odatda o'g'riliklarni ko'proq ayollar sodir etishadi. Bu Ruminiyadan yoki Italiyalar ham bo'lishi mumkin orasida. Ayol kishilar guruh bo'lib harakatlanishadi. Guruh bo'lib sumkalar bilan yurishadi, qalinroq o'rab olishgan bo'lishadi va shunchaki sizni o'rab olib, turtilib ketganlar harakat qilishadi. Shundan keyin telefon va yana bir nimalarni o'g'irlab ketishadi. Odamni ko'rishlari mumkin. Hop, metroga ham chiqib oldik. Yana ikkita bekatdan keyin Kolizeyda ko'rishamiz. Va biz Kolizey bekatiga yetib keldik.
Odam juda ham ko'p albatta, chunki bugun haftaning oxirgi ish kuni. Hamma ishdan qaytayotgan. Charchagan, hamma horg'in, bundan tashqari turistlar. Va biz do'stlar Kolizeydamiz. O'sha tillarda doston bo'lgan mashhur Kolizey. O'sha nechtadan nechta odamlarning o'lib ketishiga sabab bo'lgan Kolizey. Qanchadan qancha o'zbeklar yillar davomida bitta vizasini olishga harakat qilishadigan va chiqmay qolgan taqdirda asablarini buzib, yig'lab, kimdirlar bilan urushib, sudga berib, sudda yutib chiqa olmay, oxiri boshqa davlatga kelaveradigan odamlarning xohishi bo'lgan Kolizey. Xullas, bu joy ham Rimdagi eng xavfli joylardan biri. Nima uchun buni deganim hozir aytaman. Kolizey atrofida tarqagan o'g'irlik turlaridan asosan 3 ta. Bular birinchisi Kolizeyga kirish uchun noqonuniy bilet sotishadi, ya'ni ishbilarmonlar Kolizeyda ichkariga kiritadigan biletlarni shunchaki soxtasini tayyorlashadi. Va siz uni olasiz, uni registratsiya qilishadi. Chiqmaydi siz olgan bilet registratsiyadan va siz majbur bo'lasiz yana qaytadan to'lov qilib qayta bilet sotib olishga. Shuning uchun har doim ehtiyot bo'ling. Iloji boricha metroda ham, men har xil joylarga kirishda ham qo'ldan bilet sotaman. Chunki hammasi yoki ishlatilgan yoki qo'lda yasalgan bo'ladi. Aytgancha bitta ma'lumot berib o'taman. O'g'rilar asosan mana bu opaga o'xshagan holatda yurishadi. Qarab turinglar, hozir qo'ldagi narsa ketyapti. Kuzatib boramiz mana shu opani. Va aniq bilaman, shu sistemada ishlashadi. Mana opa ham shulardan bittasi. Shu o'g'rilardan. Chunki men ko'p ko'rganman. Videolarda qariyalarning orqasidan xuddi shunaqa qo'llariga sumka ko'tarib olganda bo'lib yurishadi. Shunchaki pul o'g'irlab umr kechadi. Chunki juda ham usta bular. Hozir biz Kolizey zo'r ko'rinadigan joyga chiqyapmiz. Va bu yoq ham odatda tourist trap deyishadi, ya'ni turistlar qo'yadigan qopqonlarni eng kattalari shu yoqda bo'ladi. Vau, manzarani qarang, chiroyli lekin. Mana shu chiroqqa rasmga tushgan bo'lardimi? Endi rasmlar yetarli. Bu yoqda ham yetarligidan ortiq turistlar bor. Mana bu qora bratni ko'ryapsizlarmi? Shunga o'xshagan odamlar sizga bilak uzuk berishadi va bepulga deyishadi aslida. Bepul deyishadi. Lekin ozgina vaqtdan keyin sizdan qanaqadir donation, ya'ni ehsonga menga pul ber deb pul so'rashadi. Odatda 10, 25 iloji boricha bularga yaqinlashmayman. Keyin bu yoqda ochilgan barchasi emas, deyarli 50% overprice narxlarda pullashadi. Iloji boricha restoranlarga kirayotganda ham narxlarga e'tiborli bo'linglar. Chunki yuqori narx qo'yib odatda ko'proq summa undirmoqchi bo'lishadi. Kolizey esa boshqa deyman. Mana bu yoq qo'llardagi bilak uzuklarni ko'ryapsizlar. Hammasi bular uyushtirilgan. Hammasi uyushgan jinoyatchilar to'g'rirog'i. Va uni qarang. O'qishni bitirganlar eng qiziq kelib, xuddi shu yoqda o'zlarini bitirgan anaqalarini yuvishlari mumkin bo'ladi. Wow. Rasman qarang. Rasmlarni ham sotib olish mumkin. Bular ham odatda ikki xil bo'ladi, shunchaki print qilingan va haqiqiy qo'lda ishlangan. Bunga ham e'tiborli bo'linglar. Manzaraga esa like bosib qo'yish esdan chiqmasin. Chunki bu keyingi videolarga albatta menga motivatsiya bo'ladi. Shu yoqda bo'lish kerak, adashmasam.
gul sotib yuradiganlar bor yana bir turi. Birinchisi soxta hujjat sotuvchilar, ikkinchisi bilaguzuk sotuvchilar, uchinchisi gul sotuvchilar. Bitta gulni sizga 20-30 yevroga pullashga harakat qilishadi. Yaxshi ko'rgan qizingiz bilan chiqib qolsangiz mabodo majbur bo'lasiz uni sotib olib berishga. Chunki orqangizdan yurishaveradi, bo'lmasam uyatganingizda nima berasiz. Xullas, kelajakdagi asosiy jinoyatlar, o'g'irliklar xuddi shular. Manzaraga esa bitta baho berib qo'yinglar. Odamlarning ko'pligi esa alohida tema. Yana bir restoranlarda bo'ladigan, turistlarga qo'yiladigan qopqonlarni sizlarga aytadigan bo'lsam, buni ham kecha o'zim Instagramda ko'rib qoldim. Sizlar bilan ham o'rtoqlashib qo'ygim keldi. Menda bunaqa holat bo'lmagan, lekin bilib qo'yganlaring yaxshi. Restoranlarga iloji boricha qaranglar kartaga. Sizlar yechib olishayotganda xohlagan raqamni yozib olishlari mumkin ekan. Ya'ni odatda siz 50 yevroga ovqatlangan bo'lsangiz, mana bu yechib oladigan apparatga 70-80 yevro yozib qo'yishadi. Va tabiiyki sizdan ortiqcha pul yechilyaptimi? Bu firibgarlik hisoblanadi. Shuning uchun e'tiborli bo'ling va narxlarni ham yaxshilab tekshirib oling. Qarab, kimdagi mahallalarning ichidan yurasizlar-ku, o'zinglarni shunchaki tarix ichiga kirib ketgandan his qilasizlarda bor-ku. Mana 3-yil bo'lsa, Rimda har yili kamida 1 oy, 1,5 oy yashagan bo'lsam, 3 oy, 4 oy baribir odamga shuncha yashagan bo'lsam ham yangida tuyulardi. E'tiborli bo'ling. Misol uchun shu menyu bo'ladigan bo'lsa, bu yoqdagi narxlar bilan ichkaridagi narxlar odatda har xil bo'ladi. Tashqarida mehmonxonani, umuman oshxonalarni mashhurligini va ular turist trap emasligini bilib olish bitta zo'r yo'li bor. Agar odam ko'p bo'ladigan bo'lsa oshxonalarda, ular odatda turist trap emas, odamlarni xohishlariga qarab mashhur bo'lgan bo'ladi. Ya'ni odamlar o'zlari xohlab shunga kelishgan bo'ladi. Agar sizni ichkariga kirishga majburlashayotgan bo'lsa yoki taklif qilib ichkariga kiringlar deb turishayotgan bo'lsa, bilingki, u joy unchalik mashhur emas va bu joy mashhur bo'lishi uchun insonlardagi xohish kuchli bo'lishi kerak, u joydagi mahsulotlarni ko'rish uchun. Qaranglar, qanaqa chiroyli joylar. Va mana bunday kichik-kichik do'konchalarni ham ochib qo'yishgan. Kalabriya, Italiya. Kalabriya bilasizlar, Sitsiliya joylashgan. Mahallalar esa shunchaki wow. Mana bunaqa bezaklar. To'g'ri mashinalar remont qilyaptilar. Mahallalar haqiqiy tarix bor-ku. Rimda bilasizlar, shunaqa mashinalar juda ham mashhur. Va narxi oddiy mashinalarga nisbatan biroz qimmatroq ham. Eshitishim bo'yicha bu mashinalarni bittasini yangisini puliga ikkita yaxshiroq mashina sotib olsa bo'lar ekan. Chunki bular birinchidan parkovka qilishga qulay, bilasizlar, Rim katta shahar, parkovka muammosi juda ham aktual. Mana bunaqa katta mashinangiz bo'lsa, bunga joy topish uchun umringiz o'tib ketadi. Mana bunaqa kichkina mashinalarga ixchamgina joylarda ham joylashib ketishaveradi. Rim qanchalik o'zini yomon odamlari bilan mashhur bo'ladigan bo'lsa, ya'ni o'g'irlik boshqa tarafdan, lekin yaxshilik tomonidan ularni hammasini yuvib ketadi. Rim baribir yaxshi shahar bo'lib qolaveradi, bor-ku. Lekin shunaqa musullarni ozroq sochilib yotishi dilni xira qiladi. Vatikan bayrog'ini osib qo'yishgan. Shunaqa favvoralar juda ham ko'p Rimda. Ko'chalarning torligini ko'ryapsizlar. Mana bunday kichkina mashinalar muammosi parkovka qilishgan. Agar katta mashina bilan kirsangiz, aniq joy topa olmasdan aylanib yurasiz. Wow, ko'chalarni qaranglar. Ertak. Ertak haqiqiy. Buni qarang. Mashinalar. Yoshim katta bo'lsa ham hali ham mashinalarni yaxshi ko'raman negadir.
Shunaqa kichkina ko'chalarga ham mana bunaqa katta joy qilib supermarketlarni joylashtirishgan. Chunki bilasizlar, O'zbekistonda yo'l bo'yiga bo'lsa, odamlar soni ko'p bo'ladi, u bu deyishadi, lekin Italiyada bu teskari ishlaydi. Ko'chalarning ichiga ham joylashtirib tashlashgan, chunki yo'l bo'yiga qilish umuman iloji yo'q ko'p holatlarda. Kichikroq shaharlarda iloji bo'lishi mumkin, katta shaharlarda deyarli imkonsiz. Albatta do'stlar, bu mening birinchi YouTube'dagi videoyim. Olish oson bo'lmayapti to'g'risi, chunki hayajon, birinchi videoyim bo'lgani uchun Instagramga video joylab yurgan bo'lishim mumkin, lekin YouTube bu boshqa olam. Albatta Instagram kanalimga ham obuna bo'lib qo'yinglar, bu yoqda qoldiraman. Telegram kanalimiz ham bor. Telegram kanalimizni ham bu yoqqa qoldiraman. Telegram kanalida Italiyada o'qish, Italiya hayoti haqida qiziqarli ma'lumotlar bilan bo'lishib boraman. Agar sizda ham Italiyaga kelish, Italiyada grant asosida o'qish xohish bo'ladigan bo'lsa, albatta yordam beramiz. Kanalimizga o'tib, bizga murojaat qilishlaringiz mumkin bo'ladi. Hozir bir narsa ko'rib qoldim, qarang. Rimda uy joylarning narxi qo'shib o'tib ketadi. Mana shu uy 775 ming. 4 ta xonali ekan, 4 xonalik. Zamonaviy kvartira ekan. Ochiq zonasi bor ekan. Bu ijara ekan. Mana bu ijara ekan 1350. 1700 ijara. Bunisi 1,5 ming. Mana bu sotilar ekan 960 ming. Nima deb o'ylaysiz? 960 ming yevroga Rimdan uy olgan yaxshimi yoki-da dunyoni boshqa joydan villa qilib olsangiz bo'ladi-ku, to'g'rimi? Qarang. Wow. Mototsikllar Italiyadagi eng qulay jamoat transporti. Ko'p turganlar juda ham ko'p, turli xildan bor. Uy tashab ketilganlari ham bor. Hozir sizlarga bitta zo'r joy ko'rsatib o'tib ketay. Tollarni qaranglar, lekin tolmish chinor. Haqiqiy chinorli Italiya. O'zbekistonda ham bir paytlar ko'p bo'lar deyshadi, lekin afsus bizga ko'rish nasib qilmagan. Menimcha bu yoqqa kirish yo'q qo'yishgan. Yo'q, ochiq ekan. Ochiq ekan. Kuchli it bilan kirish mumkin emas ekan. Mototsikllar kirish mumkin emas ekan, hozir tepalarni ko'ramiz. Wow. Bulardan bu yoqdan chiqib ko'ramiz. Chap qo'ldan. O'zi Rimda bor-ku, yursalaring shunaqa kutilmagan joylar chiqib qolaveradi. Ko'rib odam aqli shoshib qolish turgan gap, mana bu o'g'rilar, balobatlarlar shundoq miyalaringdan chiqib ketadi. Wow, devorasizlar. Bunaqa chiroyli ko'rib. Wow, lekin rostdan chiroyli ekan. Ko'rsataymi sizlarga? Wow. Agar O'zbekistonda shunaqa joy bo'lganini bilasizlarmi, nima qilishardi? Sevishganlar egallab olishardi shu joylarning hammasini. Kelin-kuyovlar fotozona qilib olishardi. Fotozona qilish uchun zo'r joy ekan. Hatta kimdir kelib fotozona qilaman desa, manzilni tashlab beraman. Carlo Alberto. Ancha kuchli odam bo'lgan. Italiyalarning Amir Temur shekil bu. Endi Amir Temur qilgan ish qila olmagan bo'lsa ham, lekin park chiroyli qilib qo'yishgan ekan. Wow. Yaxshi ham chiqib ko'rgan. Chiqib ko'rishga arzir ekan. Bu yoqqa bormadim chunki oyoq kiyimim loy bo'lmasin dedim. Wow. Franscha gaplashishdi. Italiyadan boshqa joyda turistlar ko'p. Tok, uzun tok bor ekan bu yoqqa qarang. Park manzarasiga ham bitta 10 dan necha qo'ysalar ham kommentariyaga yozib qo'yinglar, ko'ramiz. Qanaqaga baholashadi odamlar. Wow. Biz esa Trevi favorasiga qarab yo'l olamiz. Hop, mana bu yerda plaza bor ekan. Buni hozir menimcha kattalar keladi deb yopib qo'yishgan. O'tkazishmadi. Bu yerda zo'r manzarani ko'rsatmoqchi edim. Politsiyalar to'la, bu yerdan o'tkazishmayapti. O sumkadagi odam ham menimcha ma'lumotlarni berib turibdi shekil, kattalar keladi deb. Xullas, hamma joyda kattalar birinchi o'rinda. Bu yerdan lekin men Treviga borish uchun yaqin yo'lni bilardim. Bu monument endi boshqa darajada. Uyatsizlikni hisoblamasa. Juda ham ko'p politsiya. Hamma joyda politsiya.
qanaqadir tadbir bo'layotgan yokida nimadir. Mayli, boshqa tarafdan ham sizlarga Rimni ko'rsatib ketaman. Bu qismlari Rimning tinchroq qismlari. O'g'irlik kamroq bo'ladigan, odamlarga yo'l berishmaydigan. Va yo'l berish. Yo'da ham yo'l berish. Bu ham menimcha teatr. Shunga odamlar to'planib turishibdi. Afsuski bizning biletimiz yo'q. Lekin chiroyli joylar. Hammaga mana bunaqa berishyapti. Ma'lumotlarni eshitish uchun. Endi biz bu yo'nalish bo'ylab yuramiz. Vau, mana bu ichkariga qarang. Ichkari lekin boshqa daraja ekan. Ko'rinarmikin? Juda ham chaplanib ketdi. Men sizlarga ta'riflab beraman. Juda ham chiroyli joy ekan qisqasi. Vau. Treviga borguncha shunaqa joylarni ko'rib ketishga nima deysizlar? Chunki Trevi ham o'g'irlarning markaziy joylaridan. Lekin uni oldiga borguncha ozroq ma'lumotlarni berib ketsam, albatta yomon bo'lmaydi. O'zim haqimda ham ozroq ma'lumot berib ketay. Ismim Rustamjon. 2023-yilda Italiyaga kelganman. 3 yildan beri Italiyani turli shaharlarda yashab ko'rdim. Milanda yashab ko'rdim. Sienada, Veronada, bundan tashqari Venetsiyada albatta qanchadir oy bo'lmasa ham 2-3 kun bo'lsa ham yashab ko'rganman. O'zi asli Sitsiliyada o'qiyman, o'sha hamma biladigan o'g'irlik markazi deb tushuniladigan, mafiyalar makoni deb bilinadigan joyda YouTube'ga birinchi videoyim bo'ladi. Avval ham qo'yganman, lekin bunaqa professional joylar bormaganman. Bu videoyimni yana ham ko'proq Italiya haqida qiziqarliroq bo'lishi uchun joy olishni boshladim. Italiyan odamlari qanaqa deb so'raydigan bo'lsangiz, Italiya odamlari qaysidir ma'noda o'zbeklardan yaxshi ham, o'zbeklardan yomon ham. Qaysidir ma'noda dunyodagi eng yaxshi xalq ham bo'lishi mumkin men uchun. Chunki iloji boricha insonlarga yordam berishga harakat qilishadi. Hop. Bilmagan narsangizni o'rgatib qo'yishadi, hech qanaqa minnatdorchiliklarsiz. Undan tashqari ingliz tilida gapirishga harakat qilishadi. O'zi asli juda ham ochiq ko'ngil xalq. Shuning uchun italyanlar menga yoqadi. Italiyada yashash ham o'zi menga yoqadi. Shuning uchun muammosiz bu yerda yashab yuribman. Xudoga shukr. Va biz juda ham chiroyli joylarga kelyapmiz. Xuddi shunaqa bog'lar, parklar Italiyada juda ham ko'p o'zi ham. Kiyim brendlarini gapirmasa ham bo'laveradi. To'g'ri, narxlar qimmat, lekin sifat haqiqiy mukammal darajada. Italyan odamlarni ko'ryapsizlar. Klassikani mukkasidan ketgan insonlar. Politsiyachilar, chao. Haqqa o'zim bir chao deb qo'yaman. Italyan tilini biladigan odamda. Lekin italyan tilini hali mukammal darajada gapira olmayman. Italiya. Ko'chalarni qarang. Italiyalar haqiqiy san'at, arxitektura bo'yicha dunyodagi ilgari eng kuchli xalq bo'lganligilar bilinadi, qarang. Ko'prik qurib qo'yishgan shu yoqqa. Bu yoqda zal bor ekan. Zal. Haqiqiy tarix yer etagidan buloq qanoq qaynab chiqsa, Italiyada tarix xuddi shunaqa. Bilasizlarmi nima? Men birinchi Rimga kelishim uchun taxminan 5 oycha vaqt ketganda, birinchi marta Rimga kelishimga. Italiyaga to'g'ridan-to'g'ri kelmaganman, qo'rqardim Rimga kelishga. Baribir katta shahar, o'g'rilar ko'p bo'lsa kerak deb o'ylagandim. Men kutgandan ancha chiroyli, xavfsizroq. Qanaqa ma'noda xavfsiz? Kalabriyani hamma xavfli deydi. Men kutgandan ko'ra ancha xavfsiz ekan. Agar o'zingizga ishonchingizni baland qilib yursangiz, hech kim siz hech narsangizni o'g'irlamaydi. Endi kechqurun qanaqadir chek olgan, ichib olgan odamlarni hisobga olmasa. Treviga yetishimizga esa
400 metr qoldi. Adashmasam shu to'g'rimiz Trevi favorasi. Bilasizlarmi, bitta zo'r narsa bor. Rimni aylanib yuraverasizlar-ku, qayerdadir yo'qolib qoldim deb aylanib borsizlar, o'sha aylanib yo'qolib qolgan joylari ham Rimni qaysidir mashhur joyi bo'ladi. Bunaqa joylar yo'llaringdan chiqib qolaveradi. Shunchaki vav deb o'tib ketiladi. Grigoriani. Bu ham universitet ekan, Grigoriani degan universitet. Biroqki eventlarga ham kirib ko'rishimiz mumkin. Manzarani qarang, osmon, rangi. Qiziqarli bo'lyapti deb o'ylayman videolarim. Xudo xolasa ustida ko'proq ishlayman o'zim ustida. Mana bu gapirish ohangi, umuman tushuntirib berish, ma'lumotlar bazasini ham ko'paytirib, xudo xolasa keyingi videolarda bundan ham zo'rroq qilib chiqarishga harakat qilaman. Uning uchun sizlarga iltimos qilaman, shu videoga maksimum podдержка, qo'llab-quvvatlov, layklaring, kommentlaring, Rustamjon yaxshi chiqibdi yoki kamchiliklarim bo'lsa, kamchiliklarni yozsalaring, juda ham mamnun bo'laman. Shu kamchiliklarim ustida ishlab ko'proq xudo xolasa sizlarga Rimni eng chiroyli joylarini ko'rsatib borishga, umuman butun Italiyani eng chiroyli joylarini ko'rsatib borishga harakat qilaman. Buni qarang. Qo'rqinchli a? Lekin bu ham qanaqadir san'at asari. Sizlarga yana bitta fakt aytib ketayin. Shunaqa ochilgan do'konlar bor-ku. Bunaqa, mana bunaqa. Shunaqa joylarni asosan musulmonlar ochadi. Ya'ni Bangladesh, Pokiston, Hindiston qanaqadir qurilish qilgandan ko'ra, qurilishda ishlagandan ko'ra deb shunaqa joylarni ochib tashlashgan. Juda ham ko'p. Men pul almashtiradigan joylar ham hammasida shu Pokiston, Bangladeshliklar. Va biz yetib kelyapmiz. Vau, menimcha odam juda ham ko'p. Restoranlar ham boshqacha. Kichkina joy topishdimi? Shunaqa chiroyli joy qilib qo'ysa-da o'tirish uchun. Gelato, bilasizlar, Italiyada mahalliy gelato juda ham mashhur. Va biz yana bir o'g'rilar qaynagan joyga yetib keldik. Bu joyda ham qanchadir $1000 kunda yo'qoladi, chunki jamoaviy o'g'irlik bu yerda ham juda ham mashhur. Politsiya turibdi, mahalliy politsiya. Lekin baribir o'g'rilar bularga parvo ham qilishmaydi. Shunchaki pullar jamoaviy o'g'irlashadi va yo'qolib qolishadi. Va o'sha Trevi. Kuniga kamida $3000, €3000 ishlaydigan Trevi favorasi. Bugun nisbatan odam kamroq. Yana bitta ma'lumot, shu Trevi atrofidagi restoranlar ham ko'pi turist trap hisoblanadi. Ya'ni turistlarga odatda qimmatlashtirilgan narxlarda mahsulotlarni sotishadi. Shuning uchun narxlarga e'tiborli bo'lishlarini so'rab qolgan bo'lardim. Xo'p, Trevida yana bitta katta firibgarlikni aytib o'tib ketaman. Odam juda ham ko'p. Ovozim iloji boricha qattiqroq gapirishga harakat qilaman. Bular rasmchilar. Ya'ni siz 3-4 ta rasmga olishadi. Qaysidir rasm yoqtirasiz va
u rasmni sizga juda ham qimmat keladi. Taxminan misol uchun bitta rasmni 10 yevroga pullashadi. Bu esa juda ham katta summa. Odam ko'ryapsizlar televizorda. Nazoratchilar ham juda ham ko'p. Aytgancha, bo'layotganda mana bunaqa italyancha muzqaymoq sotadigan joylar ham odatda qanaqadir firibgarliklarga yo'l qo'yib qo'yishlari mumkin. Shuning uchun iloji boricha narxlarni solishtiringlar. Chunki narxlarni solishtirmasdan olib qo'yishlaring albatta firib qurbon bo'lasizlar. Odamni qarang, atreviga kelayotgan. Yo'q, hamma yoq topshiring, shirinliklar. Turli xillaridan. Yana bir gap, shunaqa joylardan pul olishlayotganda ham ehtiyot bo'linglar. Iloji boricha banklarni o'zidan olinglar. Manzara chiroyli. Albatta bu yerda ham albatta bu yerda ham cho'ntak kasallarni qaysi bir ma'noda tuzog'iga tushib qolishlari mumkin. Shuning uchun iloji boricha ehtiyot bo'linglar. Sizlarga yana bittasini ko'rsataman. Cho'ntak kasalligining yana bitta turi. Bunda shunchaki siz cho'ntagingizdan pulni olib qo'yishmaydi. Lekin soxta mahsulot sotishadi va aslida arzon bo'lgan narsani siz qimmatga olib pulingizni yo'qotib qo'yishingiz mumkin. Odatda shu rasmlar qo'lda chizilgan deyishadi hammasini. Lekin bular hammasi aniq shunchaki print qilingan, ko'ryapsizlar? Print qilingan, solib qo'yishgan. Narxi 12.20. Va buni sizga qo'l mehnat deb sotishadi. Bu ham meni ko'rib turganlar shunchaki print qilingan. Shunaqa mahsulotlarni olishda ham ehtiyot bo'linglar. Bu yerda ham brat ishlab yotibdilar. Bu qo'l mehnati adashmasam. Vav. Buni qarang. Bu ham bitta firibgarlik. Xullas, Rimda bo'ladigan firibgarliklar haqida yetarli ma'lumot bera oldim deb o'ylayman. Albatta video foydali bo'lgan bo'lsa, do'stlarga ham jo'natib qo'yishni unutmanglar va like tugmasini bosib qo'yishingiz esdan chiqmasin. Hammaga rahmat.